Ya, o'ljani zo'ri yo'q. Qizim, ma, bechorani yoqib ol. Bor, bor, jo'na, jo'na, tez, bechorani yoqib ol. Rosa joyiga bordi. Oshna, endi faqat barbekyu burger yeyman. Bu yerda steak burgeri ham bor. Barbekyu burgerdan ham zo'r, oshna. Lokatsiyasi ham zo'r joyda ekan, qara. Ertaroq aytmagan ekansan menga. Assalomu alaykum, akalar, ehson qilinglar. Onam kasaldi. Voy, asal qizim, shakar qizim. Onang kasalmi? Qanaqa kasal? Dadang qayda? Dadam tashlab ketgan. Ukamga pampers bilan kasha olishim kerak. Iltimos, akajon. Sani uying qayerda o'zi? Qo'yliqda. Voy, Qo'yliqdan nimada kelasan? Taksida. Voy, hali sen taksida yurasanmi? Voy, siz mani jinni deb o'ylayapsizmi? Voy, onangni men rosa gapga usta qiz ekansan, sen o'zi, a? Man sizlarni tanidim. Kim ekanmi? Blogerslar, u katta bolalar. Iya, sen tilanchi emas, artist bo'lishing kerak ekan, jon uka. Biz videolarimizni qayerda ko'rasan sen? Voy, akalar, sizlar mani jinni deb o'ylayapsizlarmi yoki chumo deb o'ylayapsizlarmi? Telefonda ko'raman. Ye, hali sani telefoning ham bormi? Voy, aka, nima deyapsiz? Mani iPhone'im bor, mana. Voy, tilamchilarda iPhone, men bloger bitta iPhone olmabman, oshna. Telefonni bu yoqqa ber. Pul bersalaring, berlaring. Man bo'lmasa vaqtimni olmalaring. Shu paytgacha bo'lmasam man 200 dollar topardim. Ma, singlim. Bittasini o'zima. Iye, senga yana qancha berish kerak, uka? Man bi 5000, man bi 10,000. Man pulga o'zlaringni ikkalarlari, san kalbosh. Peshonangga choch chektirib ol. Yana blogerman, blogerman deb maqtanadi. Chumo'li. Asabimga buzib, chachimga til tekkizma. Baqa kelgin sen. Bugun bobomizni tug'ilgan kuni. Zahiriddin Muhammad Bobur. Qaytar. Bugun Zahiriddin Muhammad Bobur. Ha, tug'ilgan kuni. Endi g'azal Tug'ilgan aytamiz, kuni. Eshit. Keltursa yuz balo o'shal, Kelsa balo o'shar. Bevafo manga. Bevafo manga. Kelsun agar yuzimni evur. Kelsin abar yuzimni men bul. San balo manga. San balo manga. Netgay men ul rafiq bila. Metbabu u vahiy bilan. Kim qilur basi? Kim qilubasi? Mehru vafo raqibig'a. Mehrubasa mahibiba. Jabru jafo manga. Jabru jaho manga. Молодец. Muxlislarim yoqdimidi? Muzlarim yoqdimi? Hoy, sen buncha shirin so'z.